Oho, вообще mayda. Anu kichkina baylar nimasimi? Bolalari? Bu molami? Ha. Ular boshqacha o't. Gulimikin? Yo'q, boshqacha o't ular. Baqaton bo'lib ketadi. Haligi nimanikidan ekan? Toshkentnikidan. Samis. Samis ekanmi? Uch burchak biz. Jannatga tushdim deyapti. Mana shular 2 yillik ekanmi? Dalbayapti. Bu ham o'shanikidan ekan. Tala qora qizil aralashgan. Yana bitta ko'l nimasi hovuzi turibdi. O'shani bo'shatsa, o'shandan ham olamiz. O'shandan kattalari bor ekan deya ko'rib qo'ydim.